Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahumma ve selleme ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Allah subhanahu ve teala ve hamdü sanalar. Nabi muhtaram Muhammad sallallahu aleyhi ve sellemge salatu salamlar. U zotnin sahabalariga Haq subhanahu va taoloning roziligi qiyomatga qadar ahli sunna val jamoaning karvonidan joy olgan musulmonlarga Haq subhanahu va taoloning nusrat najoti bo'lsin. Aziz birodarlar, qadrli aka-uka, opa-singillar, bugun tafsirga kirish borasidagi navbatdagi suhbatimizni boshlaymiz. Suhbatning mavzusi mufassirning odobi. Mufassir, tafsir qiluvchi zotdan talab qilinadigan narsalar va tarjima to'g'risida, Qur'onni tarjima qilsa bo'ladimi? Bu to'g'risida qisqa muxtasar ilmiy suhbatlarni qilamiz. Haq subhanahu va taolo suhbatimizni manfaatli qilsin. O'zi rozi bo'ladigan ilmiy suhbat bo'lishligini nasib qilsin. Suhbatdan foyda olib, hayotimizda uning manfaatidan nasibador bo'lib, qiyomatda ilmiy majlis uchun beriladigan ulkan ajrlarga barchalarimizni nasibador qilsin. Ulamolar mufassirning odobi to'g'risida bir qancha narsalarni jamlab aytishgan. Mufassir odobi. Mufassir qanday odam bo'lish kerak? Tafsir qiluvchi kishida qanday shartlar topilish kerak? Tafsir qiladigan odamni hammasiga ham Qur'onni tafsir qilsa, ishonsa bo'laveradimi? Mana bu masalalar albatta İslom ummatini qadimdan o'ylantirgan va bu borada alohida kriteriyalar qo'yishga zarurat tug'ilgan. Chunki tafsirni Qur'onning aynan o'ziga murojaat qilaroq turli xil toifalar tarix mobaynida yuzaga kelgan. Ularni to'g'ri yo'lga, ya'ni solishtirishlikni imkoniyati Qur'onni o'zidan topish qiyin. Ya'ni Qur'onga aytayotgan ma'nosi zohiran qarasangiz to'g'riga o'xshaydi. Talqin uni odamlarga aytar ekan, uning ma'nosidan inson hayotida amal qilishi kerak bo'lgan ta'limotlar bir qarasangiz shi'alikni qo'llab-quvvatlayotganga o'xshaydi. Bir qarasangiz xavorijiylarning qilayotgan ishini qo'llab-quvvatlayotganga o'xshaydi. Qur'onning oyatini o'qib beradi sizga. Bir qarasangiz qadariylar, bir qarasangiz jabriylar, bir qarasangiz mu'tazilalar aynan Qur'onni o'zi bilan o'zlarining e'tiqodlariga dastak, ya'ni suyanchiq qidirmoqchi bo'lishadi. Shuning uchun ulamolar birinchi o'rinda mufassirning e'tiqodi sahih bo'lsin deyishadi. Sihhatul e'tiqod mufassirning birinchi qo'yiladigan sharti. E'tiqodida buzuqlik bo'lsa, u aytayotgan tafsir ma'nolarida o'zining e'tiqodini qo'llab-quvvatlashlikka urinish bo'ladi. Masalan deylik, inil hukmu illa lillah oyati. Inil hukmu illa lillah. Hukm faqat va faqat Allohga xosdir. Hukm chiqarish, bir narsaga hukm chiqarish. Shuni yaxshi tasavvur qilib, to'g'ri tushunib olaylikki, hukm qilish degani faqat davlatchilikni boshqarishga aloqador gap emas. Masalan, oilangizda ham o'zingiz qarorlar qabul qilasiz, o'sha qarorlarni ijrosida hukm e'lon qilasiz. Sodda qilib aytay, ertalab turib, saharda bomdod o'qishlikka siz o'zingizni majburlaysiz. Shu hukm shu. Qazo shu. O'zingizni o'zingiz namoz o'qishlikka majburlaysiz. Nima uchun? Allah buyurgani uchun. Havoriçlar Qur'on-i Karimdagi oyatdagi inil hukmu illa lillah,
hukm faqat Allohga xos degan oyatni Qur'ondan olishib, unga ma'no aytarkanlar nima deyshti? Mana bu oyat Ali'ni kofir ekanligiga dalil deyshti. Chunki Ali deyshti, musulmonlarning hukmini Abu Musa Ash'ariga Amr ibn Asga topshirib qo'ydi deyshti. Odamlarga hukmni topshirdi. Hukm masalasi Allohga xos edi deyshti. Natijada bu oyatni ta'siri, bu oyatga tafsir aytayotgan xavorijlarning ruasolari, imomlari, peshvolari o'ziga ergashadigan 6 mingga yaqin odamga erishishdi. Bugun ajablanmang birodarim, do'stim. Odamlarga dinni da'vat qilayotgandek ko'rinib, e'tiqodi buzuq vaziyatda turib, atrofiga odam to'playotganlar sizni ko'zingizga haqq o'xshab ko'rinavermasin. Haqni ilmiy asosda isbotlamaguncha u haq deb e'tirof qilinmaydi. 6 mingga yaqin odam inil hukmu illa lillah oyatiga aytilgan ma'noga ergashib, Ali radhiyallohu anhu ni kofirga chiqarishdi. Demak, tafsir masalasida, tafsirga murojaat qilish mavzusida birinchi shart nima ekan? Sihhatul i'tiqod. E'tiqod sog'lom bo'lishi kerak, do'stim, birodarim. E'tiqodi sog'lom bo'lmagan, o'zi oldindan pozitsiyasini, mavqifini siyosiy qandaydir masalalarga yo'naltirib olgan odamning tafsiri eshitilmaydi. Nimaga? Chunki uning siyosiy mavqifi aniq. Masalan, Hizb-ut Tahrir. Sizga Qur'on tafsir aytar ekan, uning maqsadi, mohiyati Hizb-ut Tahrirni qo'llab-quvvatlash uchun oyatdan foydalanish bo'ladi xolos. E'tiqod sog'lom emas. Pozitsiya ma'lum, oldindan ma'lum pozitsiyasi. Mana shu nuqtai nazardan e'tiqod sog'lom bo'lishi kerak. Sog'lom bo'lmasa, oyatni o'qiydi. Ma'no aytayotganda o'zining buzuq e'tiqodini qo'llab-quvvatlash uchun oyatdan foydalangan bo'ladi. Shi'alar, shi'a jamoalar, rofizalar dastlab Ahli Bayt haqidagi masalalarni ko'tarishgan. Ahli Bayt to'g'risidagi oyatlarni o'zlarining e'tiqod tushunchalariga dalil qilib keltirishgan. Xo'p. Tathira hozir. Ahzob surasi. Ahzob surasida Alloh subhanahu va taolo 33-chi oyat bo'lsa kerak, hozir. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Innama yuridu Allohu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Albatta, albatta, Alloh taolo sizdan va ahli baytdan rijsni, ifloslikni ketqazishlikni xohlaydi. Oyatni o'zbekcha ma'no tarjimasi. E'tibor berib turing. Va yutahhiruhukum tathira va sizni haqiqiy poklashlik bilan poklaydi. Mana bu oyatni dalil qilishib shi'alar nima dedi? Ahli baytdan murod deyshti. Ahli baytdan murod Ali, Fatima, Hasan, Husayn avlodlari deyshti. Mana shularga tegishli xolos bu oyat deyshti. Chunki ular Oyisha onamizdan rivoyat qilingan bir qancha hadislarga ko'ra tutayotgan siyosiy mavqiflari xato ekanligi yuzaga chiqib qolgan edi. Buni yo'qotish maqsadida Hazrati onamiz Oyisha radhiyallohu anhoni zinoda ayblash, fahshda ayblash, kufrda, murtadlikda ayblash uchun ahlal bayt jumlasidan chiqarishlikni xohlashgan edi. Mana bu oyatni dalil qilishib aytishdiki,
Ahli Beyt'ten murat Ali ve onun avlatları deyişti. Lekin Kur'an-ı Kerim'de bunge mutlak işare yok. Hadislerde bunge mutlak işare yok. Ahli Beyt ne fakat Ali radıyallahu anhu. Başka Haşimi yani kavmige kiradigen ve Peygamber aleyhissalatu vesselam'nın beytlerige, ailelerige tegişli barcha ayollar ham kiriş gerekdi. Şia cemaalara özlerinin mevkiflerini kuvvetleş uçun nimeden delil keltirici yaptı? Kur'an'dan delil keltirici yaptı. Bugün ülkelerim, braderlerim, aka uka apa singillerim mesela falancı Kur'an'dan okuyaptı, pistancı hadis keltiri yaptı ki degen kuruk gapke aldanışlık ne tohta tayliginde. Aldanmayın bunu gaplarge. Kur'an'dan delil kiltiri yaptı, ayetten delil kiltiri yaptı degen gap bu yengil gapmez. Etikadı sağlam bulmagan insan Kur'an'dan delil kiltiradı ve Hazreti Ali'ni öldürüşlük uçun Kur'an'ga suyanadı. Kur'an'dan delil kiltiradı, na'udu billah, ummuhatul mu'minin bugün, Ayşe-i Siddiqa radiyallahu anhanı fahşta ebileydi. Kur'an'ga suyanıp. Kur'an ayetlerden delil keltirip. Demek, tafsir avvalo. Nima bo'lish kerak ekan? Tafsir avvalo e'tiqod sog'lom bo'lishligini talab qilar ekan. E'tiqodi sog'lom bo'lmagan odam tafsir aytarkan o'zining mavqifiga buradi. Endi do'stlar, men buni e'tiqoddan boshlashligimni biroz sharhlab o'tib ketay. Avvalo tafsir uchun bir odam Qur'onga tafsir aytaman desa, to e'tiqodi sog'lom bo'lishdan oldin talab qilinadigan bir qancha ilmlar bor. U ilmlarning ma'lum bir pog'onasini bosib o'tgan bo'lishligi kerak. Masalan, Andijonda ta'lim sistemasi, ya'ni o'sha mullavachchalarni tayyorlaydigan ta'lim sistemasida Kur'an ayetlerine tafsir aytishlikka juda qattiq turlardi. To'g'ri qilinardi shu. Nimaga? Kur'an ayetlerinin haybati, mahabati, Alloh subhanahu va taoloning oyati ekanligi insonning qalbida ulug'vor holda turish kerak. Kim bo'lsa Qur'onga ma'no aytib ketaverishligi Qur'onning haybatiga, uning azamatiga, unga nisbatan bo'ladigan hurmatga putur yetkazadi. Hammanın koliga berib koyuşlik doğru emas. Bunu özünün mutahassisi okup qolgan xalqqa, qavmga xaloyiqqa tushuntirib berish kerak. Bu talab qilinadigan narsa. Masalan deylik, sarf yaxshi bilish kerak. Qur'on ilmlariga kirishdan oldin birinchi sarf ilmlarini yaxshi o'rganish kerak. Bu mufradatlarni, har bir kalimani alohida o'rgatadigan fan. Masalan, doraba kalimasi urdi degani. O'tgan zamon mujizkoy rotda misol uchun doraba. Dorabani o'zini o'sha birlik, ikkilik, ko'plik, birlik ayollarda, ikkilik ayollarda, ko'plik ayollarda mana shunga o'xshagan sig'asi bor. O'tgan zamonni o'zida. Masalan, doraba, doraba, dorabu, dorabat, dorabata, dorabna. Dorab bu o'tgan zamonga tegishli bo'lgan sig'a. Endi dorabani kelasi zamoni bor. Bitta doraba fe'lidan chiqayotgan narsalar. Yadribu. Yadribu, yadribona, yadribuna, tadribu, tadribona, yadribna. Tadribu, tadribona, tadribuna, tadribina, tadribona, tadribna. Adribu, nadribu. Muzoriydi. Endi buni ismi faili bor. Keyin ismi maf'uli bor. Jahd bor, nafi bor. Amr sig'asi bor, keyin ismi tafzil bor. Bu shuni o'zida, zorabani o'zida qancha bosib o'tiladigan darajotlar bor, ya'ni bosqichlar bor. Buni bosib o'tmagan, buni yodlab chiqmagan, bunga tayyor bo'lmagan odamni tafsir aytishligi to'g'ri emas-da. O'zbekcha tarjimani olib, o'zbekcha tarjimani qo'yib, Qur'ondan oyatdan xohlagan odam aytaveradi degan odamlar o'zlarini shaxsiy tijoratlari uchun Qur'ondan foydalanmoqchi bo'layotgan odamlar.
Bunu hiç kaçan aylantırıp ötü bu miydi? Bu meselanı aylantırıp bopti endisler ham aytavuringlar deb ketib bu miydi? Bu da monopoliya degan narsa yok. Bu joyda dinning mahabbati bor. Dinning izzati bor. Din bütün insoniyat amal qilishi kerak bo'lgan qiyomatga qadar manba sifatida oramizda turish kerak bo'lgan ta'limot. Buni hamma xohlaganidek gapirib ketaverishligi to'g'ri emas. Sarf. Dorabani o'zini aytdimmi? Boshqa qancha fe'l bor? Qancha fe'llarni hammasini surish kerak? Masalan, fe'llarni o'zi taqsim qismlari bor. Aqsom fe'l 7 ta. Sahih bor, noqs bor, multaviy bor, ajvof bor. Bularni hammasini mana shu fe'lni o'ziga, masalan, doraba sahih fe'llarga kiradi. Qoma. Qoma ajvofga kiradi. O'rtasi teshik, ya'ni. Qomani qanday suramiz? Qoma, qoma, qomu, qomat, qomata, qumna. Umuman bu, ya'ni men buni sizlarni hozir boshingizni aylantirish uchun aytmayapman, buni jiddiyatini aytayapman. Sarf fanini o'ziga, men kecha ham oldingi fanda ham darsda ham aytdik. Sarf fanini o'zlashtiraman. Sarf fani to'g'risida menda deyarli savol qolmasin desangiz. Yaxshi. Ertalabdan kechgacha faqat shu fan bilan shug'ullanib, katta bitta offset tetradni olib yozib, fe'llarni hammasini surib chiqaman desangiz, bir oy kamida kerak bo'ladi. Bir oy. Bo'lmasa 2 oy, 3 oy kerak bo'ladi. To'xtamay yozishingiz kerak, yodda saqlashingiz kerak. Keyin nahv kerak, nahv. Grammatika. Sarf kalimalarni o'rgatsa, nahv shu kalimalarni bir-biriga qo'shishlikni o'rgatadi. Ya'ni jumla tuzishni o'rgatadi. Soddaroq qilib aytganda, tarkibni o'rgatadi. Nahv fanida nimaga masalan bismillahi deymiz? İsim kalimasidagi bismi i o'qiyapmiz nimaga? Chunki bo jor harflaridan omil o'zidan keyin kelgan ismni jar qiladi. Muzof muzofin ilayh jor majrur bo'ladi ular ham. Masalan Abdullohi bo'ladi arab tilida. Abdulloha bo'lmaydi hech qachon. Abd kalimasi Allohga izofa qilinsa, Allohni ismi jalolani jar o'qishga majbur qiladi. Buni o'rganish kerak. Bu boshlang'ich bu. Birinchi sinflarga o'qitiladi ya'ni. Undan keyin lug'at yodlash kerak. Undan keyin mantiq, ya'ni balog'atni o'rganish kerak. Talxis bor, nahvning keyingi bosqichi talxis. Talxis sarf, nahv talxis ya'ni balog'atni o'qish kerak. Balog'atda bizga ma'no aytishlarni o'rgatadi. Qanday aytiladi ma'no? Masalan deylik, Qur'oni Karimda munofiqlarni Nabiy sallallohu alayhi va sallamga siz payg'ambarsiz deganlari rivoyati bor. Qur'onda oyat bor. Ha? Annaka la rasululloh deyishgan. Oyatni e'tibor qiling. Hozir sizga, ya'ni bu Qur'oni Karimga xohlagan odam xohlagan paytda ma'no aytib ketaverishlikdan hazir bo'lsin uchun aytayapman. İmam Nasai, İmam Termiziylar rivoyat qilgan hadis bor. Nabiy sallallohu alayhi vasallam "Man qala fil Qur'oni bi-g'ayri ilmin falyatabawwa maq'adahu minan nar" deganlar. Sahih hadis. Kim Qur'ondan ilimsizlarcha gapirsa joyini jahannamdan tayyorlab olsin deganlar. Hazil gap emas bu. O'ynashadigan gap emas. Faras qiling, Qur'ondan ilimsiz gapiryapsiz. Sarf bilasanmi desa yo'q deyapsiz. Nahvni bilasanmi desa yo'q deyapsiz. Qur'onni tafsir qilib odamlarga ma'no aytayapsiz. Sizga bir odam bu to'g'ri emas, noto'g'ri aytayapsan desa, dinni manipulyatsiya qilma deyapsiz. Hadisi sharif, payg'ambar alayhi salatu vasallamdan qilingan rivoyat. Qur'ondan ilimsizlarcha gapirgan odam jahannamdan joyini tayyorlab olsin deyaptilar. Masala xatarlimi? Xatarli. Men bitta misol keltiryapman. Misollar ko'p. Masalan, munofiqlar haqida, munofiqlar haqida oyat bor-a? Munofiqun surasi bor. Aytibdi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim.
İza ca'akal munafiqun qalu neşhedü innaka la rasulullah. Kaçan ki sizni aldığınızda münafıklar kelse aytishadi ki neşhedü guvohlik beramiz innaka la rasulullah. Albatta siz Allohning rasulisiz. E'tibor berib turing. Munofiqlar qasam ichib, ta'kid bilan aytayaptiki, sizni oldingizga kelganda deyapti Alloh taolo. Innaka la rasulullah, siz Allohning rasulisiz deyishyapti. Vallohu ya'lamu innaka la rasuluh. Alloh biladi, albatta siz uning rasuli ekanligingizni. Deb vallohu yashhadu, Alloh taolo guvohlik beradi, ya'ni shohiddirki, albatta munofiqlar kazzobdir. Lakazibun, albatta yolg'onchilardir. Endi sizga balog'at fanini bilmagansiz, o'qimagansiz, sizga savol beradi. Bitta dahriy buni o'qib olgan yoki bitta missioner kelib sizga savol beradi. Xo'p. Munofiqlar Muhammad alayhissalomni guvohlik beramiz, siz payg'ambarsiz, Allohning rasulisiz deyapti. Alloh taolo oyatni oxirida munofiqlar yolg'onchi deyapti. Nima natija kelib chiqdi? O'ylab ko'ring, fikrlab ko'ring, nima natija kelib chiqadi? Munofiqlar payg'ambar alayhissalomni siz Allohning rasulisiz deyapti. Alloh taolo munofiqlarga bular yolg'onchi deyapti. Payg'ambarimiz payg'ambar bo'lmay qoladimi shunda? Nozikligini ko'ryapsizmi? Ha, o'rtada Alloh taolo guvohlik beramiz, Allohni o'zi guvohki, siz Allohning rasulisiz deyapti. Lekin munofiqlar yolg'onga dalolat qilyapti. La ilaha illalloh kalimasi yolg'onga ham dalolat qilishi mumkin. O'zi yer yuzida yagona haqiqat bo'lsa la ilaha illalloh shu. Qachon yolg'onga dalolat qiladi bo'lsa, munofiqlar aitsa yolg'onga dalolat qiladi. U sizni aldayotgan bo'ladi. Bu joyda payg'ambarimizning payg'ambar ekanliklarini Alloh yolg'on demayapti. Bu joyda munofiqlarning nashhadu guvohlik beramiz degan gaplarini yolg'on deyapti Alloh taolo. Rasulullohning rasululloh ekanlarini yolg'on demayapti. Buni balog'atda o'qimagan odam chiqara olmaydi. Qarshingizda bitta missioner kelib turib shu oyatni sizga aitsa, javob bera olmaysiz. Oy! Islom monopoliya emas, xohlaganda gapiraman deyotganlar. Sizlarga rahmimiz kelib aytayapmiz bu gapni. Ehtiyot bo'ling. O'ynashmang din bilan. Demak, tafsir uchun shuncha ilmlar, balog'atdan keyin tafsirlarni o'zi haqida ham keladi, ya'ni qanday tafsir qilinadi. İmam Shofiiy bir qancha ilmlarni sanaganlar. Ulardan tashqari e'tiqod sahih bo'lsin. Sog'lom bo'lsin, kimgadir moyil bo'lib, o'zining fikrlarini qo'llab-quvvatlash uchun o'zini shaxsiy tomorqasini rivojlantirish uchun oyatdan foydalanmasin. Besh barmog'ini sotolmay turgan bo'lsa, oyatdan foydalanmasin. O'zini qilayotgan shaxsiy faoliyatiga dinni niqob qilmasin. Sog'lom bo'lsin, sof bo'lsin, hech narsaga aralashmagan tafsir bo'lsin. Bunga munosib odam bo'lsin. Siyosiy bosim, siyosiy maslak, hizbi tahrir bo'lib olib, qo'liga qurol ko'tarib olib, faqat jihod oyatini aytishadi. E'tibor bering, qo'liga qurol ko'tarib olgan. Gaplashsangiz faqat jihod, jihod deyaveradi. Xo'p, jihodning ma'nosi nima desangiz bilmaydi. Unga aytishgan, jihod degani shu avtomatik ko'tarib kelasan, biz kofirlar bilan jang qilyapmiz, urushamiz. Ha, shumi shu deydi, bo'ldi. Ha, uni kim boshqarayotganligini bilmaydi. Ertaga o'zining musulmon birodariga qarshi ot desa, otaveradi. Otyapti ya'ni. Otdi. Otyapti, bundan keyin ham otadi. Nimaga? Dinni bilmagan odamni mana shunday qilib manipulyatsiya qilinadi, boshqariladi. Do'stim, najot, najot ilmni sof o'ziga ergashishlikda. E'tiqodi buzuq, oldin bitta pozitsiyani tanlab olib, keyin Qur'ondan, hadisdan foydalanayotgan odamlar din uchun manba hisoblanmaydi.
E'tiqod sog'lom bo'lsa nima bo'ladi? Sog'lom e'tiqod ahli sunna val jamoaning e'tiqodi nazarda tutilyapti. Ahli sunna val jamoaning e'tiqodidagi inson tafsir aytarkan ahli sunna val jamoaning tafsiriga suyanadi. Va natijada xalqqa, millatga to'g'ri tafsirni aytadi. İkincisi at-tajarrud anil hava deyiptiler. Ben bir bunu kısqaraq bir tarzda aytib ketyapman. Havoyi nafsini qo'llab quvvatlash uchun tafsirga murojaat qilmasin. Hadisga ham. Havoyi nafs uchun Qur'ondan foydalanmasin. Mufassir havoyi nafs uchun yurmasligi kerak. Tafsir uchun mujarrad haqni gapiradigan tabiatda vaziyatda bo'lish kerak. Bundan tashqari ahli bid'atlar haqida ham shu. Ahli bid'at bo'lsa, uni gapi olinmaydi. O'sha Ali Madiniga o'xshagan, Ibn Ma'inga o'xshagan, Sufyon Savriyga o'xshagan, Sufyon ibn Uyaynaga o'xshagan, Ibn Siringa o'xshagan salaf ummatning barchalari bil ittifoq aytishadiki, bid'at ahllarining dalillari o'z bid'atlarini qo'llab-quvvatlash uchun keltirilgan bo'lsa olinmaydi deyishgan. Bu jumlalarni yozib qo'yinglar birodarlar. Ya'ni ko'p izlanishlar oqibatida duch kelasiz bu ma'lumotlarga. Bu ma'lumotlar qo'lingizda bo'lsa, Hizb-i Tahrir bir oyatni aytayotgan bo'lsa, laqqa ishonib uning tuzog'iga, qarmog'iga tushib qolmaysiz. Yoki Havorij bir oyatni aytayotgan bo'lsa, laqqa tushib qolmaysiz. Ma'noni go'zal, chiroyli aytayotgan bo'lsa ham. Nimaga? Chunki ular qadimdan aytgan ulamolar. Ahli havo deyiladi. Ahli havo o'zi pozitsiyasi ma'lum. Nima desa ham, masalan, Oli Imron surasi falon oyat biz haqimizda nozil bo'lgan deyapti, uyalmasdan. Shunga ishonib yuribdi odamlar. O'shaning uchun ulardan bu masala haqida gap olinmaydi. Xilofat haqida qayerda Hizb-i Tahrir gapirayotgan bo'lsa, ularni gapi olinmaydi. Nimaga? Xilofat haqidagi ma'noni o'zining partiyasini qo'llab-quvvatlash uchungina ishlatadi. Shuning uchun olinmaydi. Salaf buni aytgan. Havorijlar odam o'ldirishlik uchun Qur'onga suyanadi. Faqtulul mushrikina haythu vajadtumuhum deydi. Mushriklarni qayerda topsanglar o'ldiringlar deyaptiki deydi. Tavba surasi 44-45 oyatdi. Sizlarga oldin aytib berganman. Abu Xolid degan, Alloh rahmat qilsin, o'tib ketibdi u bola. Shunda shu aytayapti, menda deydi bir kishi savol qilyapti bizdan. Nima savol? İmomlarimizdan jihodga, ular jihod deganda o'zlarini aytishadi. Yer yuzida jihod yo'q, illo o'shalar qilyapti jihodni. Go'yo. Biz ularga qarshi gapirsak, jihodga qarshi gapiryapti deyishyapti. Biz jihodga qarshi hech qachon gapirmaymiz. Jihod muqaddas tushuncha, u jihodni qiyomatga qadar hech kim to'xtata olmaydi. U bor, lekin siz Suriyaga borib olib, musulmonlarning mamlakatini xonavayron qilishlikni jihod deb nomlashga haqqingiz yo'q. Buni aytamiz. Buni farqi bor, ya'ni O'sha aytayapti Abu Xolid. Imomlardan so'rasak, jihodga ruxsat berishmayapti. Nima deymiz desa, ularga 44-oyatni o'qib beringlar, 44-45ni deyapti. Tavba surasida Alloh taolo o'sha 44-45-oyatda La yasta'zinukal ladina yu'minuna billahi wal yawmil akhir ay yujahidu bi amwalihim wa anfusihim Vallahu ya'lamu bil muttaqin. Mana shu oyat kerima. 44-oyat ochinglar Tavba surasida turibdi. Payg'ambardan deyapti. Qarang, savol konkretni. Savolga javob Qur'ondan bo'lyapti. Yosh ukalarimiz bunga laqqa tushadi. Iloji yo'q. Nimaga? Qur'onni bilmaydi, tafsirni bilmaydi. Ma'no mantiqan to'g'ri kelyapti. İmamdan ruxsat sorasak, Özbekistan'daki imamlar ruxsat bermayapti. O Abu Xolid aytayaptiki, sorab o'tirmaylar nimaga? Tavba surasida payg'ambardan ham ruxsat sorab o'tirilmaydi degan oyat bor.
Peygamberden ham ruhsat sorab oturulmaydı mana. La yestezinuka alladine yu'minuna billahi vel yevmil ahir. Allohga oxirat kuniga iymon keltirganlar sizdan ham ruhsat sorab oturishmaydi. Ay yucahidu fi sabilillahi bi amwalihim va anfusihim. Molları yu canları bilen cihat kılıçlıkta peygamberden ruhsat sorab oturulmaydı. İmamdan ne kadar ruhsat sorab diyebdi. Cevap konkret mi? Konkret. İşitken bole tamam ben deydi. Hatada yürgen eken ben deydi. İmamlardan sorab otur şart mı seken? Kettin. Kançası kettin şu bile. Ne oldu bile? Ötkerlerinde rahmet kısın. Ölüp gitgeller kança. Başka Müslümanlarını barıp atıp koygeller kança. Kollarda 4'te 5'te 10'te geçe makruhası barlar var. Bravo öldürüp koygen. Mana şularının gapi işanıp. Endi uşa ayetin tafsirini şunu da açıp göreyim. İbni Abbas, Abu Davud rivayeti de etken bu ayet nasıh degen. Nasıh degen amaldan kaldı degen. Yani amal kılınmayı degen ayet bu. Nur suresi 64 miken vallahi alam. Nur suresi degen 64. ayet. Rakamda adaşarman belki. Uşa ayet bilen bu ayet nasıh bugen. O ayette ne miydi? Amrin cami'in bulsa, köpçülükke alakadar masala bulsa sizden izin sorasın degen Peygamberimizden. Tavba sorası da izin soramasın deyipti. Başka ayette izin sorasın deyipti. Kaysa birini alamız, katten bilemiz. Kur'an birbirine zıt buluşu mümkünmez. Bir cayda izin sorama deyipti, bir cayda izin sora deyipti. Ruhsat sora. Kaysa birini alamız, İbni Abbas'ı radıyallahu anhu'nu yaplarını alamız. Tavba sorası ne mi? Nasıh bo'lgan, amaldan to'xtagan. Endi odamlarni o'zining mavqifiga, havoyi nafsiga ergashtirish uchun, nasx bo'lgan, amaldan to'xtagan oyatni dalil qilib keltirib, o'zi bilgan yoki bilmagan holatda musulmonlarni aldayapti. Nima bo'ladi endi? Ha, tafsir aytayotgan odamga havoyi nafsi g'olib bo'lsa ergashilmaydi. Bugun bormi havoyi nafsi g'oliblar? Bor. Hamma joyda bor. O'zining shaxsiy mavqifini quvvatlash uchun xohlagan gapni gapirayotgan yosh bolalar ko'p. Salafiy tushunchadagilar havoyi nafsiga ergashayotgan odamlar. Siyosiy mavqif uchun ergashayotgan odamlar. Abdulloh Zufarlar, Mahmud Abdulmo'minlar havoyi nafsiga ergashayotgan odamlar. İmam Maturidi, İmam Ash'arilerini adaşken deyatkenler havayı nafsige ergeşip matıllarını adamlar çünmeydigen, adamlar sezmeydigen şekilde tiskerisige mana aytip ketiyatken adamlar havayı nafsige ergeşetken adamlar. Onların yapını eşti bu miydi? Tafsir hazılmaz. Yani oynaşa digen yapmaz bu. Yengil sanayi digen yapmaz. Tafsir kılıçının adabı üçüncü şart. Tafsirini Kur'an bilen başlaş gerek. Yani Kur'an'ın özünün ayetini, Kur'an'ın özünün ayeti bilen tafsir kılıçını biliş gerek. Yukarıdaki misal şünge misal dostlarım. Yukarıda itibar bergen bu seneler, Tavbe suresindeki bir ayetini, Nur suresindeki başka ayet bilen tafsir kılıçlık ihtiyacı var. Bir kısmını okusanız, ikinci kısmı da adam bilmese nime geçişedi? Cinayet geçişedi. Cihat kılıyetmen de böyleydi. Cinayet kılıyetken böyleydi. Kur'an'ı Kur'an bilen tafsir kılıçlık. Müfessirinin adabı bu kan. Törtüncüsü Kur'an'ı sünnet bilen tafsir kılıç. Avvalgi sohbetlerde ayttik bunu tefsir bil me'thur deyiledi. Kur'an'ı me'sur bilen. Tafsir sünnet bilen. Çünkü sünnet aynen Kur'an'ın tafsiri özü. Sünnetin 3'te vazifesi var. Sünnetin Kur'an'a nispeten 3'te vazifesi var. Birinci vazifesi sünnet Kur'an-ı Kerim'deki kegen hukumlarını tasdikleydi. Kur'an-ı Kerim'de Allah Ta'ala La ilahe illallah deyişlikini büyürgen bulsa hadisi şerif uşanı La ilahe illallah deyişlikini tasdikleydi. Birinci vazifesi. İkincisi Kur'an-ı Kerim'de mucmel bugün ayetini mufassal kıveredi.
açıp verene. Kur'an-ı Kerim'de mücmel ayetler var. Mesela deylik Allah Teala Kur'an'da ne dedi? Ve aqimus salate dedi. Namaz okunlar dedi. Hop o namaz okşlikni kaysi vaqtda okuladı? Necha vaqt okuladı? Necha rakat okuladı? Qaysi rakatda nima qiroat qilinadi? Bularning barchasini payg'ambar alayhi salatu vasallamning sunnatlaridan mufassal o'rganamiz. Sallu kama ra'aytumuni usolli. Namoz o'qinglar, meni qanday namoz o'qiganimni ko'rganinglardek. Qur'onda mujmal aytilgan, hadis uni mufassal bayon qilib beradi. İkinci vazifesi bu. Hadis-i şerifinin üçüncü vazifesi Kur'an'da bölmegen hükümünü icra kıladı. Kur'an'da yok. Özü mücmelini müfessel kılıç türleri var. Onu getirmeyimiz. Onu yem oradaki yanında eğitip getirmemiz. Hadır umumi surette. Katta bab kılıp eğitip ben. Hop. Yangi hukm joriy qiladi. Sunnat inkorchilari, masalan, bugungi kunda Qur'oniy nomi bilan, besunnat nomi bilan biz atayapmiz. Bunaqalar payg'ambarda hukm ijro qilish huquqi yo'q deydi. Nimaga? Qur'on bizga yetadi deydi ular. Ha, Qur'on aytayapti payg'ambar alayhi salatu vasallamni hukm ijro qilishligini. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللّٰهِ. Bana bu ayeti kerimede Allah subhanahu wa ta'ala Nebi aleyhi salatu vesselam'ın adamlar ortasında hüküm çıkaruvchi ekanliklarini vazifelendir yaptı. Peygamberimiz hüküm çıkaradı. Kur'an'da bulmagan, Kur'an'da bayan kılınmagan bazı hükümlerini Peygamberimiz bayan kıberediler. Peygamber aleyhi salatu vesselam'ın hukum çıkar geldikleri, haram, halalını haram kıgeldikleri var. Yani bir peytler mubah bogan kiyin haram kıgeller. Mesela mut'a nikahı. Haram kıgeller Peygamber aleyhi salatu vesselamın sünnetlerinde sabit bu. Eşek göçtü. Peygamber aleyhi salatu vesselamın sünnetlerinde sabit haram kılıngan. Yine Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın vazifelerden biri bayan kılıp veriş. Yukarıda etkenimizdeki. Bunge hem Kur'an bizge delil. Kur'an'da Allah Teala yeterdi ki A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bil beyyineti ve zubur ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâsi ma nuzzile ileyhim ve leallehum yetefekkerun. Bana bu ayette litubeyyine linnâsi diyebdi Allah Teala. لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ Adamlarga bayan kılıp birişingiz uçun sizge Kur'an'ın zikrini nazıl kıldık. Bayan kılıp biriş. Demek hadislerinin Kur'an'a bölgen mevkifi üç kıl mevkifte. Törtüncü mevkifini ayetedi bazı ulamalar. Onge ittifak yok. Üç kıl mevkif. Birincisi Kur'an'daki bar narsanı tasdıklaydı. Kur'an'daki mücmel narsanı mufassal kılıp bayan kılıp beredi. Kur'an'daki amını haslab beredi, Kur'an'daki hasını amlab beredi, bu mubayyenge kiredi. Yani litubayyene linnasiga kiredi. Kur'an'ı hullas tafsir ki beredi. Üçüncüsü Kur'an'da bolmagan hukumlarını icra kiledi. Törtüncü ihtilaf var, Kur'an'ı nasıl kiledi. Bazı hadisler Kur'an'ı nasıl kiledi, deydi ulamalar. Bu en tartışuluy mesele, onge kirmeyimiz. Demek, mufassirning odobi endi yuqorida biz boshlang'ich ta'limni aytgan edik. Endi hadislarni ham bilish kerak bo'ldi. Mufassir hadislar to'g'risida ham ma'lumotga ega bo'lgan shaxs bo'lishi kerak bo'ldi. Hadislarni bilmasa qanaqa qilib tafsir qiladi? Endi fa iza lam yajid at-tafsir min as-sunna raja'a ila aqwali as-sahaba فَإِنَّهُمْ أَدْرَى بِذَٰلِكِ لِمَا شَاهَدُوهُ مِنَ الْقَرَائِنِ وَالْأَحْوَالِ عِنْدَ نُزُولِهِ وَلِمَا لَهُمْ مِنَ الْفَهْمِ التَّامِ وَالْعِلْمِ السَّخِيْهِ وَالْعَمَلِ السَّالِحِ Endi sünnette tapalmaya kaldı. Mufassirning odobi birodarlar. Sünnetten tapalmaya kaldı. Nima qiladi? Sahabalarning qavliga murojaat qiladi. Endi mufassirning odobidagi shartlardan biri nima ekan?
hamma sahobani tanish kerak ekan. Sahobalarni bilish kerak ekan. Sahobalarning qavullarini o'rgangan bo'lish kerak ekan. Qaysi sahoba qaysi sahobadan ko'ra rojih, qaysi sahoba qaysi sahobadan ko'ra Qur'onga mohir o'rganish kerak ekan. Hazilmas ekan ya'ni. Bu yerda monopoliya degan gap bilan qattagi bir shiltpildoqchi dindan gapirishlikka o'ziga huquq ola olmas ekan. Mumkin emas ekan birodarlar. Yetkazyapmanmi? Ertaga bu gapdan yoqaylarga yopishaman. Qur'ondan tafsir aytib odamlarni ichida bilmasdan turib dindan gapirayotgan odam qiyomat kuni men bilmagan edim desa yopishaman yoqasiga. Yetkazdim men. Robbim o'zi guvoh. Din hazil emas do'stlarim, birodarlarim, o'yinchoq emas bu din. Madina Munavvarada 300 dan oshiq munofiq bor edi. 300 dan oshiq munofiq bor edi. Munofiqlarni bugungi kunda nomlarini hech kim bilmaydi. Nimaga? Chunki munofiqlar Madina Munavvarada trolling qilishardi. Trollar edi. Nomini hech kim bilmaydi. Oysha onamizni zinoda ayblangan gap trollar tomonidan tarqatilgan. Munofiqlar tomonidan tarqatilgan. Ba'zi musulmonlar o'shalarga ta'sirlanib, gapiga qo'shilib gapirib qo'ygan. Mistah ibn Asosa. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning uzoq qarindoshi. Kambag'al odam ekan, har doim yordam berib yurardilar. Musulmon. Lekin munofiqlarning gap so'zlariga laqqa ishonib, trollarning gap so'zlariga o'shalarga qo'shilib olib, bir pokiza insonni zinoda ayblashgan. Nima uchun buni aytayapman? Bugungi kunda trolling qilib nomini Abu qo'yib olgan, nomini Ali qo'yib olgan, nomini Umar ibn Xattob qo'yib olgan, misol uchun deylik. Trolling, bashara yo'q, kimligi ma'lum emas. Islom ummatining ichida fisq fasod tarqatayotganlar. Islom ummatining ichida montaj shantaj qilib musulmonlarga tajovuz qilayotganlar Madina munofiqlarining taktikasini qo'llayotgan odamlar. Ehtiyot bo'ling musulmon birodarlarim. Ba'zi sahobalarni Alloh taolo o'sha munofiqlarning tarqatgan rasvo gaplariga qo'shilib qolganligini tahdid bilan Qur'onda eslatgan. Ikkita saba minal ism degan. Ikkita saba minal ism. Gunohdan ozgina bo'lsa-da iktisob qilishdi. Gunohga ozgina bo'lsa-da, ya'ni kirlanishdi, loyqalanishdi. Masalan, o'sha Mistah ibn Asosaga o'xshagan sahobalar. Munofiq bo'lmasa, nima uchun berkinadi? Nima uchun mana Abu Yusuf deb nomini qo'yib oladi-da, kirib olib dars bo'lyapti, tafsir bo'lyapti, kirib olib haqni gapir, haqni gapir deb yozadi. Nima uchun? Nima bu mana shu qilayotgan ishida İslam adabı ahlakıya tegişli ne var? Hiç narsa yok. Hiç narsa yok. Fakat yine sabotaj var. Münafıkların taktikası var. Uzun münafık bu meslek mümkün. Lekin bunların münafık taktikası de biz itibar karatamız sebebi kılıyetken işi bırakır. Yüz yok. Yani kelip geplaşa ola degen bir vaziyet yok. Aksariyeti bana Abu Bakır Sıddık'dan nam koyuyor. Payg'ambar alayhissalotu vasallamning eng mahbub sahobalarining nomini qo'yib olgan. Qilayotgan ishi, og'zidan chiqayotgan gapi, yozayotgan gapi shayton ko'rsa bay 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 deb o'radigan darajada. Shayton ham yoqasini ushlab qoladi. Men narroda yuray, balo kelib qolsa menga kelmasin deydi. Bulardan shunaqa qochadi. Nomni o'zgartirib olgan shunaqa. Demak, biz sahobalarni tanishimiz kerak. Tafsir aytmoqchi bo'lsak, tanimaymizmi sahobani? Jim, to'xtang. Chunki sunnatdan topolmagan paytingizda sahobaga murojaat qila olmasangiz tafsirdan gapirmang. Sahoba aytgan gapni teskarisini aytib qo'yishingiz mumkin. Mufassirning odobiga zid unda. Keyingi odob, agar mufassirlar tafsir aytarkan siz Qur'onni Qur'on bilan tafsir qildingiz. Qur'onni sunnat bilan tafsir qildingiz. Qur'oni Karimni sahobalarning qavli bilan tafsir qildingiz. Bu 3ta manbadan topolmadingiz. Endi nima qiladi desa, endi keyingi etapda mufassirning odobi
a'immalarga qaytadi, ya'ni imomlarga qaytadi. Masalan deylik, o'sha Ibn Sirinni tanish kerak endi, Ato ibn Abu Rabohni tanish kerak endi, Abul Oliyani tanish kerak kimligini, Ibrohim Naxaiyni tanish kerak, Alqama kim uni bilish kerak, Sufyon Savri kim uni bilish kerak, Shoba kim uni tanish kerak. Va bir qancha odamlar bor, bir qancha tobiinlar bor. Nimaga ularni tanish kerak? Chunki ular sahobalarni bizdan ko'ra yaxshi tanigan. Salafga ergashamiz shuning uchun. Mana shu sababli. Endi nima bo'ldi? Qur'onni o'zi bilangina hal bo'lmasa ekan, mufassirga zaruriy bo'lgan masalalar shu darajada zarur ekanki, Qur'onni yaxshi bilish kerak. Sunnatni yaxshi bilish kerak. Sahobalarni yaxshi tanish kerak. Sahobalarning shogirdlarini yaxshi tanish kerak, bilish kerak. Kim bular? Bu ma'noga qanday tafsir aytishgan? Qaysi birlari qay darajada ummat tomonidan e'tirof qilingan? Qaysi masalaga qanday ixtilof qilishgan? Ixtilof sabablari nimadan iborat? Bilish kerak. Bilmasa nima qilsin? Borib shilpildog'ini sotsin. Dindan gapirmasin. Shilpildog' halol kasb, o'shani sotsin. Bu dinga aralashib sahobani tanimaydi, tobiiyni tanimaydi, imomlarni tanimaydi, hadislarni bilmaydi. Arab tilini bilmasdan dindan gapiraman deyapti. Shuncha gap so'zlarni mana ilmiy asoslarni keltiryapmiz. Abror Muxtor Aliyning shaxsiy tushunchasi hozirgacha yarim chiziq chiqqani yo'q. Faqat islom ummatining o'rtaga qo'ygan shartlarini keltiryapman. Xo'p, Arab tilini bilmasdan turib qanaqa behayolarcha dindan gapirish mumkin? Ha, behayolarcha gapirish mumkin. Hayosi bor odam arab tilini bilmasa dindan gapirmaydi. Bir qancha ziyoli, yaxshi e'tiborli insonlar bor, o'shalar aytadi, "Yo, biz din masalasi og'ir" deydi. Din masalasiga aralashmaymiz deydi. Bo'lmasa o'zi badiiy adabiyot asar hamma narsani o'qib tashagan zamonaning ziyolisi, lekin dindan gapirishga xijolat qiladi. Lekin atrofdagi odamlar ko'ryapmiz bugun asosan o'sha bu shartlarni qo'yishlikda monopoliya degan gapni tarqatishdan ko'zlagan maqsadlari bor. Nimaga? Dindan men ham gapirishim kerak degan narsani qonuniylashtirmoqchi bo'lar. Nima uchun? Chunki u odam chaqiradi o'ziga. O'sha daricha, o'sha eshik, o'sha tuynik bekilib qoladi. Agar dinni bilmagan odam gapirmasin degan gapni qabul qilsa Mujohid ibn Jabr kim? Mufassirlar ichida kuchli odamlardan tanish kerak. Said ibn Jubayr, Ikrima Mavlo ibn Abbas bilish kerak mufassir. Ato ibn Abu Raboh tanishimiz kerak mufassir. Tafsir borasida shaxs shaxsiyatlar bular. Zamonasida iz qoldirgan odamlar. Hasanul Basri kuchli shaxsiyatlar. Robi' ibn Anas mufassirlar Qatoda Dahhak ibn Mazahim tabi'in tabi tabi'inlar tanishimiz kerak. Bularni bilsak keyin biz to'g'ri yo'l orqali, to'g'ri karvon orqali payg'ambar alayhi salatu vasallamning asl buloqlariga yetib boramiz. Endi qaray. Tabi'in tabi tabi'in sahobalarni tanidingiz. Hadis shariflarni bildingiz. Qur'oni Karimning o'zini o'zi tafsir qilishligini o'rgandingiz. Endi sizda nima manba bo'ladi? Siz sog'lom, sahih naqliga ergashib, to'g'ri karvon orqali payg'ambar alayhi salatu vasallamga chiqib borasiz. Va payg'ambar alayhi salatu vasallamga chiqib borganingizdan keyin sog'lom, to'g'ri mafhumda Allohning irodasiga amal qilayotgan bo'lasiz. İlim Muhammed'e en bol uğradı amal kıl degenler bekarlarının 5000'tasını yiyipsen. Amalını sen ölçemiysen din ularge. Avvala ilim. İlim okumasından kana kılıp amal kılış mümkün? İlim okumasından, ilim örgenmasından amal kılıp bu meydi dostlarım. Şimdi sağlam manbelerge erişişinin yolu bana etken yol. Yani ben ulamalarının kavlugu suyanıp, mufassırlarının adabı kitaplarından muhtasar shaklda aytib beryapman. Shu orqali bo'ladi. Agar bu narsalarni bilmasa nima bo'ladi? Imom Ahmad aytgan ekanlar.
ثلاث كتب لا أصل لها المغازي والملاحم والتفسير يعني بهذا التفسير الذي لا يعتمد على الروايات الصحيحة في النقل. Üçte kitap var. Kitaplar içinde üç hıl kitap var. Ularının aslı yok. Magaziler. Magazi, mesela cihat, tarih, şunga okşagan tarihi hadiseler doğrusudur. Gepler. Malahimler, o şey, güzel bir targibke okşagan rivayetler. Üçüncüsü tafsir, yani ben hadir yukarıda aitken süyeniş gerek bulgen asaslarsız Kur'an'ı özüge mana aitiyetken adamlarını aslı yok degeneken İmam Ahmet Rahimahullah Salaf İmam Ahmet Ahmet ibn Hanbel yani. Şunu yapsalar mı? Bana ilmi sohbet bu tırıptı şu joyda şu işini kıl yaptı mesela trollar kırvarıp her türlü yapını yapırıcı yaptı. Her türlü. Değil mi üçün? Çünkü ilimini tosuş üçün hareket kılışı yaptı. Aynen, aynen bana şu ularını faaliyetlerine keskin derecede zarba urganımızını bildirdi. Yani biz uruyatkanımız yok. Hakkını bayan kılıyapımız ularının başarıları açılıp kılıyapdı. Demek adablardan kingisi bana şuyken tabi ilerini tanışımız gerek. İmamlarını bilişimiz gerek. Müfessirler içi de peşvalarını tanışımız gerek. Ularını tanımayınca doğru mafhumge baradigan yolu yokatıp koyamız. Yukarıda başında ettim. Kur'an'dan delil keltirip Hazreti Ali'ni katıl kıyan. Kur'an'dan delil keltirip 100 mingdegen sahabanı kafir degen bir cemaat. Kur'an'dan delil keltirip kader yok degen. Kur'an'dan delil keltirip her memiz robotimiz degen cebriler. Kader yok Allah'ın etkeni Allah bizni mecburlaydı hemen narsaga deyişken. Kur'an'dan delil keltirip mutezile bugen. Kur'an'dan delil keltirip hizbi bulu yaptı. Kur'an'dan delil keltirip deliller hemen koşturmak içindi. Delil keltirgen de körünüp Abdullah Zufar oturuptu. Kur'an'dan delil keltirdim deyip salafilikini tarakıp kılışı yaptı. Kur'an'dan delil keltirdim deyip kural kütarışka tarakıp kılışı yaptı. Havaricilikke tarakıp kılışı yaptı. Üzür yok, hemen kafirsen diye yaptı. Yaplaşın Kur'an'dan delil keltirdi yaptı. Lekin Kur'an'dan la asla lahu delil keltirişi yaptı. Aslı yok bugün narsanı delil keltirişi yaptı. Yani özlerinin manalarını, özleri çüngen mafhumlu keltirişi yaptı. Şunun için inil hukmu illa lillah ayetine irgeçken 6000 ta adam Hazreti Ali'ni kafir deyişti. 6000 ta adam mana şu ayetinin natoru talqinige tuzağa düştü. İbn Abbas radıyallahu anhuma Hazreti Ali radıyallahu anhunu aldılar ki kildiler de Haruriye'de toplandı 6000 ta adam. Bularını aldığı barıp ben bir bahsedip gireyim mi? Çüntürüp gireyim mi dediler. Degen de senge yomallık bu işle giden havatır kılaman degenler Ali. Ya menge yomallık kılış mıydı? Barıp çüntüremen degen de. Bu bar lekin degenler Kur'an bilen bahsedişme degenler. Kur'an'ın özü bilen ular bilen bahsedişme. Demek ki çünkü Kur'an zu vücuh degenler. Kur'an'ın vacihleri köp. Bitti ayetini alıp Hazreti Ali'den hem özü rivayet var. Bitti meselelerini soruşken de 10 hıl cevap vergenler. Mesela ilim afzal mı, mal afzal mı degen savolge 10 martta sorayan adamge 10 hıl cevap vergenler. Kıyamet geçe sorasayın kıyamet geçe yenge cevap veremen degenler. Kur'an-ı Kerim'nin her bir ayeti de vacihler var. Kaysi vacih aynen Peygamber aleyhissalatu vesselam'nin iradeleri, Allah subhanahu ve ta'ala'nın iradelerini ifade kıladı. Onu hadir etken kervan yolu bilen yine tapamız. Özüge kop koysayız, inil hukmu illa lillah'dan faydalengen Abdurrahman ibn Mulcim, Hazreti Ali'nin şu ayetini delili bilen katıl kıldı. Şehit kıldı. İbn Abbas'a ettiler, Kur'an zu vücuh, Kur'an bilen bahsleşme. Ne kılay degen de hadis bilen bahsleş degenler. Çünkü Kur'an'ı hadis tafsir kıladı. Bor geller inil hukmu illa lillah'ını çüntür geller. Ular aytken bu bilen Ali kafir buldu degen de ne mege? Çünkü
ikkita ummatni, musulmon ummatini ikkita jamoasini birlashtirishlikka ikkita odamni hakam qildi. Hakam bu tomondan bir hakam, bu tomondan bir hakam. Shu hakamlarga suyandi. Allohning oyatiga suyanmadi deyishgan. Men hech ham xafa bo'lmayman bugungi kunda qo'rqmasdan bizga haqni gapirsan, murtatsan, kofirsan deyatganlar, bular yangilik, bid'at odamlar emas. E'tiqodi bid'at o'zlari eski qadimgi qadimiy odamlar bular. Bularning tarixi Zulhuvaysiydaga borib taqaladi. Abdurrahmon ibn Muljimlarga borib taqaladi. Tirsagida sigirni yilini bor odamlarga borib taqaladi bular. Abu Yusuf deganlari hozirgi mana nomini qo'yib olgan. Abu Bakr Siddiq deb nom qo'yib olganlar bular. Tirsagida yilini bor odamlar. Shunda Ibn Abbos aytganlarki, agar Qur'ondan shunga dalil keltirsam, qabul qilasizlarmi? Keltir degan. Ibn Abbos kuchli bo'lganlar radhiyallohu anhu. Aytganlarki, er xotin urushib qolsa, nima qiladi? Birinchi o'rinda er ayoldan hajr qiladi. Ya'ni bitta xonada yotadi, alohida to'shagini alohida qiladi. Avval nasihat qiladi, to'g'ri yo'lga yo'llaydi, keyin hajr qiladi, keyin biroz turtadi, jerkiydi. U ham bo'lmasa nima bo'ladi? Fab'athu hakaman min ahlihi va hakaman min ahliha. Qur'onda oyat bor. Nisa surasi meningcha. Erkak tomonidan bir hakam, ayol tomonidan bir hakam chaqiriladi. Ikkalasi yurida islaha yuvaffiqillohu baynahuma deydi Alloh taolo. Ikkalasi islohni iroda qilsa, Alloh taolo ularni isloh qilib oladi. Bu oyat oyatmi ha? Bitta oilani islohi uchun Alloh taolo ikkita hakamga rozi bo'lyapti, to'g'rimi? Ha. Odil hakam kelsa rozi bo'lyapti, to'g'rimi? Ha. Axir o'sha Abu Musa Ash'ari Abu Ayyub Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuni sizlar tanladinglar o'zingizlar. Sizlar rozi bo'ldinglar hakamlikka. Ular Amr ibn Asni tanladi hakamlikka. Sizlar o'zingizlar rozi bo'lgan narsaga endi kofir deyapsizlarmi deganda yana boshqa bir ikkita masalalarni aytganda 2000 ta odam 6000 odamdan 2000 ta odam oyatni to'g'ri tushungan havorijilikdan samimiy tarzda qaytgan. To'g'ri Hazrati Ali'ning jamoalariga barib qo'shilishgan. Lekin 4000 ta odam hayajonni davom ettirgan, sahobalarni o'ldirishni boshlashgan va natijada bilamiz, havorijilik o'sha paytlarda qattiq islom ummatiga zarba bergan. Hazrati Ali'ni faoliyatlarini tamomila sabotaj qilgan odamlar shular. Tabiat bular, ya'ni havorijilik tabiat. Demak, tafsir ekan bu deb ketaverishlik oson ish emas do'stlarim. Shuning uchun biz tafsir haqida sal to'xtalyapmiz boshida. Bularni ko'proq qayta-qayta eshitib, xulosa qiling. O'g'lingiz, qizingiz, akangiz, ukangiz, yaqin do'st birodarlaringizga buni tushuntiring, eshittiring, o'qisin, ko'rsin, xatardan ogohlantiryapmiz. Jahannam itlari safiga tushib qolishlikdan ogohlantiryapmiz. Faliyatabawwa maq'adahu minan nar degan payg'ambar alayhi salatu vasallamning ogohlantirishlari bilan ogohlantiryapmiz. Abrorni gapi yo'q bu yerda. Qani tafsirni biladigan ulamolar qo'ygani joy topolmasak, sig'dira olmasak, hamma chiqib tafsir aytsa qani boshimiz ustiga. Lekin bilmagan, o'rganmagan, hech narsani arab tilini o'rganmasdan dindan gapiraman deganlarga ogohlantiryapmiz. Aytganlar xatar na qadar bo'lsa, ularga ergashayotganlarning adashish xatari ham shu qadar. Keyingi odob arab tilini bilsin deganlar, furotlarni bilsin deganlar, Qur'onni Makki madaniy qattaligini nozil bo'lgan joylarini bilsin deganlar va boshqa ko'p narsalar aytilgan. Qur'onga tegishli bo'lgan ilmlar bor. Masalan, qiroat ilmini bilish kerak. Nutqni kayfiyatini bilish kerak, Qur'onda qanday bo'ladi. Masalan, o'sha qiroatlarning vujuhlari bor. O'sha vajihlariga ko'ra, masalan, arjulikum bor, arjulakum bor. Arjulikumda nima deb o'qiladi? Bu nimaga dalolat qiladi? Oyoqqa mahs tortishga dalolat qiladimi? Faghsilu vujuhakum va arjulikum.
Faqsilu vucuhakum ilal mara faqsilu vucuhakum ve aydiyakum ilal marafiq vamsahu bi ruusikum ve arju likum. Atıf en yakınge bolsa arju likum boladı. İyi kılıp okuganingizde oyoqqa ham maxs torting bo'lib qoladi. Qani arab tilini bilmagan odam hech narsani o'rganmasdan Qur'ondan qanaqa qilib bunga ma'no aytadi? Oyoqqa maxs tortishga dalolat qilmaydi bu. Nimaga dalolat qiladi? Maxsiga masx tortishga dalolat qiladi. Shi'alar buni oyoqqa masx tortishga dalolat qiladi deydi. Qiroat sahih. Ularning bu gapini shunga quvvati bor. Biz uni qabul qilmaymiz. Bu sunnat bilan bayon bo'ladi. Oyoqqa qanday maxs tortiladi? Maxsi bo'lsa, tahoratli kiyilgan bo'lsa, maxs tortishlikka yaraydigan teridan bo'lgan maxsi bo'lsa. Yoki maxsga yaraydigan maxsining sifatiga yaqin bo'lgan javrab bo'lsa, unga maxs tortiladi. Vujuhlarni bilish kerak, tafsir mufassirni odoblaridan yana bittasi. Tavhidni bilish kerak. Tafsir aytayotganda ma'no aytayotgan paytida bu ilmlarni bilmagan Yevropada mustashriqlar bor. Tavhidni o'rganmagan, shar'iy usullarni o'rganmagan, tilni o'zini o'rgangan tafsir aytadi. Ibrohim alayhissalotu vasallam nima dedilar? Yulduzlarni ko'rsatib, "Ha da Robbi" dedilar. Qur'onda mana bu yulduzlar meni Robbim dedilar. Nima bo'ladi? Mushrik bo'ladimi? Shu gapi bilan kofir bo'ladimi Ibrohim alayhissalom? Yo'q. Nima uchun ularni ixtibor qilyaptilar? Va boshqa, uni o'rnida kelganda yana gaplashamiz. Usulü tafsir bor, ilmul usul bor, bularni bilish kerak. Asbobun nuzul bor, bularni bilish kerak. Nosih, mansux bor, qaysi oyat nasx qiluvchi, qaysi oyat mansux, nasx bo'lgan, bularni bilish kerak. Undan tashqari Imom Shofiy aytadilarki, arab she'riyatini ham bilish kerak deydilar. Arablarning she'riyatini bilgan odam balog'atda o'rgangan bo'ladi. Ya'ni arablar bu o'rinda qanday ishlatardi so'zni. Soddaroq qilib aytay, masalan deylik, Hafsalasi pir bo'ldi. Hafsalasi pir bo'ldi. Bu balog'at bu. O'zbek tilida bunaqa jumlani o'zbek tushunadi xolos. Buni hozir arabchaga arab tiliga tarjima qilsangiz, hech narsani tushunmaydi arab. Buni tushunish uchun o'zbekning saliqasini bilish kerak. Tarvuzi qoltug'idan tushdi. Nima degani deydi arab? Hech kim bilmaydi. Arablar buni o'zbek tilining xususiyatini o'rgangandagina biladi. Bizni adabiyotni o'qigandagina biladi. Arab adabiyotini o'qigan odam Qur'onni to'g'ri fahmlashlik uchun tilni o'rgangan bo'ladi va shu narsalarga e'tibor qilish kerak. Keyin fahmni ham muhim deganlar, fahmi sog'lom odam, sahih bo'lgan odam, zihni yaxshi sog'lom bo'lgan odam bo'lsin, chunki oyatlardan istinbotlar chiqarish bor, boshqa narsalar bor, ularga ham e'tiborli bo'lish kerak deganlar, do'stlar, birodarlar, qisqaroq shu joyda to'xtatamiz. Xo'p. Sababi yana bitta dars bor ekan menimcha, inshaalloh o'sha darsda uni qolganini o'qiymiz. 1 soat bo'pti. Umumiy ma'noda bu suhbatni bir qayta-qayta eshitishlikni tavsiya qilaman. Tafsirga Qur'onga tafsir aytmoqchi bo'lgan odamni muxtasar shaklda sanab o'tgan odoblari bunga rivoya qilaylik. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin.